Lavrov Blinkenni vazirlar uchrashuviga taklif qildi. Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov bir qator tashqi ishlar vazirlarini, jumladan AQSh davlat kotibi Antony Blinkenni Rossiya raisligida 24-25 aprel kunlari bo'lib o'tadigan BMT xavfsizlik kengashining vazirlar yig'ilishida ishtirok etishga taklif qildi. Bu haqida kecha 19 aprel kuni Rossiya Federatsiyasi tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Aleksandr Pankin ma'lum qildi. Pankinning qayd etilishicha u Lavrov va Blinkenning BMT doirasida uchrashishi yoki uchrashmasligini bilmaydi. Vazirlar tashqi siyosat idoralari, davlat departamenti va boshqalar rahbarlarini o'zi raislik qiladigan yig'ilishlarda qatnashishga taklif qilganini bilaman. Bilmadim qanday javob bo'ldi. Kim keladi, kim kelmaydi? Davlat kotibi kelsa, o'shanda o'zaro muloqot bo'ladimi? Bilmayman degan vazir o'rinbosari. Uning so'zlariga ko'ra, Lavrov va Blinkenning Hindistondagi G20 vazirlar uchrashuvi doirasidagi so'nggi muloqot ham epizodik bo'lib, oldindan rejalashtirilmagan. Eslatib o'tamiz, 2 mart kuni New Delhi'da bo'lib o'tgan G20 tashqi ishlar vazirlarining yig'ilishi doirasida AQSh davlat kotibi Antony Blinken va Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov umumiy yig'ilishlar orasida taxminan 10 daqiqa gaplashgan. Biroq hech qanday muzokara yoki uchrashuv o'tkazilmagan edi.